Aziz dostlar, ushbu video faqatgina ma'lumot almashish maqsadida yaratilgan bo'lib, kanal ma'muriyati hech qaysi din va mazhablarni kamsitish yoki haqorat qilishni maqsad qilmagan. Bugungi dastur orqali biz jannat haqida suhbatlashamiz, islomiy jannat haqida. Qiyomat kuni Alloh o'z bandalariga nimalarni va'da qilgani bilan yaqindan tanishib chiqishni taklif qilaman. Qur'onda jannatning e'tirofi xilma-xil bo'lib, avvaliga jannat do'zax azoblari bilan taqqoslanadi va shu orqali bandalarni shukr qilishlikka chaqiradi va yakunda o'zlarini bu hayoti dunyoda yaxshi tutganligi uchun jannat mukofoti to'g'risidagi ma'ruzalar bilan avraydi. Islomiy jannat bu islom tanqidchilari tomonidan nisbatan ko'p ishlatiladigan mavzudir. Ular shu orqali islom bu g'ayri-axloqiy din ekanini va Qur'on muallifining ilohiy vahiylarga hech qanday aloqasi yo'qligini isbotlab berishga harakat qilishadi. Ayni shu bois noxolis tomon sifatida ko'rinmaslik uchun bizlar avvaliga musulmonlarning holatiga kirib, islomofoblarning yolg'on da'volarini inkor qilishga urinib ko'ramiz. Islom tanqidchilari asosiy urg'uni go'yo islomiy jannat bu buzuqlik dargohi ekaniga qaratishadi va u yerda qabih ishlar sodir etiladi deb o'ylashadi. Ammo har qanday asl musulmon o'zi uchun eng oliy lazzat bu Allohning jamolini ko'rishlik ekanini juda ham yaxshi biladi. Men Qur'on suralarida to'g'ridan-to'g'ri Allohning jamolini ko'rish mumkinligiga ishora qilingan birgina oyatni topishga muvaffaq bo'ldim xolos. Gap bu yerda Qur'onning 75-chi surasi hisoblangan Qiyomat surasining 22-chi hamda 23-chi oyatlari haqida bormoqda. U kunda yashnar yulduzlar bor, Robbiga nazar soluvchilar. Tushunib turganingizdek, gap bu yerda jannat haqida emas, balki qiyomat haqida boryapti. Qur'onning yana bir joyida Allohning jamoli bilvosita keltirib o'tilmoqda. Bu Qof surasining 35-chi oyatidir. Ular uchun unda nima xohlasalar bor va huzurimizda ziyodasi mavjud. Keling, endi bevosita Qur'onning tafsiriga murojaat qilamiz. Musulmon dunyosida nufuzli obro'ga ega tafsirchilardan biri hisoblangan Ibn Kasir Yunus surasining 26-chi oyatini izohlab bergan hadisga tayangan holda, jindan ham o'z kitobida jannat mukofoti tarzida Allohning jamolini ko'rishdek ulkan baxt borligini keltirib o'tgan. U yerda mazid so'zining sinonimi sifatida ziyoda so'zi keltirib o'tilyapti. Suhayba ibn Sinan ar-Rumiy tomonidan Imom al-Buxoriy rivoyat qilgan sahih hadisda quyidagilar keltirib o'tilgan. Dar haqiqat, u Allohning jamoliga bo'lgan pok nigohdir. Shuningdek, Malik ibn Anas so'zlaridan rivoyat qilingan hadisda Yaratganning so'zlari, ya'ni validayni mazid iborasi, bu har juma kuni ularning huzuriga shaxsan Allohning o'zi kelishligini bildirib turibdi. Umuman olganda, shu joyda jannatning ma'naviy lazzati talqin qilingan qismi o'z nihoyasiga yetib, qimmatbaho metallar, durlar hamda ayollar bilan bog'liq nisbatan taxmin qilish oson bo'lgan qismi boshlanadi. Shuni alohida ta'kidlab o'tish joizki, ushbu rivoyatlar Imom Ahmad hamda Imom Ash-Shafiylarning talqini biroz o'zgacha yangraydi, ammo ma'no jihatidan bir-biridan aslo farq qilmaydi. Har bir musulmon erkakka jannatda eng kamida ikkitadan bokira xurlar taqdim qilinadi. Har bir xurning o'zi bilan yana 70 nafar yordamchilari, maloyikalari bo'ladi. Xur va uning maloyikalari siz uchun halol. Bundan tashqari jannatga kirgan har bir ayol uchun yana qo'shimcha tarzda 70 nafar bokira xurlar beriladi. Jannatdagi ayollar asosan 4ta ketma-ketlikda erkaklarga taqdim etiladi. Birinchisi bu hayoti dunyodagi ayollar va ularning har biriga 70 nafardan xurlar biriktiriladi. So'ng o'sha 70 nafar xurlarning har biriga 70 nafardan maloyikalar beriladi. So'ngra 3 toifadagi maloyikalar. Ma'zur tutasizlar, jannatdagi ayollar 3 toifada bo'lishadi aslida. Bu hayoti dunyodagi ayol malikadir. U sizning tengdoshingiz kabi bo'ladi. Xurlarning joizligi xuddi asiralar bilan bo'lgani kabi va ular go'yo yosh navqiron yigitlardek ta'riflangan. Uchinchi toifalari, agar siz ulardan biriga bu hayoti dunyoda uylangan bo'lsangiz, u holda shu ayol bilan siz jannatda ham birga bo'lasiz. So'ng u bilan yana qo'shimcha tarzda 70 nafar xurlar va har bir xurning yana 70 nafar maloyikalari mavjud. Shunda sizda necha nafar ayol bo'lyapti? Bu eng kamida bo'lib ham. Yaxshi, endi misol uchun siz 4 nafar ayolga uylangansiz deb tasavvur qilaylik va ularning har biriga 70 nafardan xurlar taqdim etiladi. Qolaversa, har bir xurning 70 tadan maloyikalar mavjud. Umumiy hisob bo'yicha qancha ayol kelib chiqyapti? Qisqasi, barchangizga Alloh kuch-quvvat bersin. Demak, siz o'z juft halolingizni jannatda uchratib, u bilan yana birlashgan holda o'z yotog'ingizni yonma-yon olib kelasiz.
Rafiqangiz na sizdan razlagan va na g'azablangan holda bo'ladi. Ya'ni na siz undan yuzingizni burasiz va na u sizdan yuzini buradi. Har ikkingizning yuzlaringiz va nigohlaringiz bir-biriga qaratilgan bo'ladi. Shundan so'ng sizlar yoqimli tarzda bir-biringiz bilan suhbatlashasizlar va bu visol onlari naqd 70 yilni o'z ichiga oladi. 70 yil. Yerdagi hayot o'lchovi bilan taqqoslanganidagi 70 yil. Shu 70 yil muddat o'z nihoyasiga yetganidan so'ng o'z juft halolingizdan bir pog'ona yuqorida turgan Bokira Xur sizni o'z makoniga chorlaydi va "Ey Allohning quli, axir biz senga shunday qismatni hozirlab qo'ymaganmidik?" deydi. Shunda siz unga o'z nigohingizni qaratib, o'sha xur sizga avval taqdim qilingan xurdan ko'ra latofatliroq ekanini ko'rasiz va u sizga qaradi. Men Allohning sen uchun bundan-da ziyodasi mavjud deb aytilgan mukofotidirman deydi. So'ngra siz avvalgi xurni tark etib u bilan birga ketasiz. Alloh madadkor bo'lsin. U bilan obdon 70 yil kayfu safo qilib bo'lgach, keyingi xur manzili tomon yo'l olasiz. Ey Allohning quli, axir biz senga shunday qismatni hozirlab qo'ymaganmidik? Siz unga qiyo boqasiz va u ko'zingizga oldingidan ham boshqacha chiroyliroq ko'rina boshlaydi. Alloh o'z panohida asrasin. Sen kimsan deb so'raysiz. U, men Alloh senga va'da qilgan mukofotdirman deydi. Bas, hech bir jon ular uchun qilib o'tgan amallarining mukofotiga berkitib qo'yilgan ko'z quvonchlarini bilmas. Men nigohingdan berkitilgan o'sha mukofotdirman. Shu onda sen avvalgisini tashlab u bilan birga ketasan va shu tariqa har 70 yilda bir marta. Demak, ko'rib turganimizdek, Alloh jannatni misli ko'rilmagan lazzatlar bilan to'ldirib tashlagan va har jannatiy hafta o'tgani sayin uning miqdori ham ortib boraveradi. Umuman olganda, islomiy jannat Osiyoning 35-chi parallelidan janubroqda istiqomat qiluvchi har qanday insonning ehtiyojlari va xohish-istaklarini aniq tasvirlab beradi. Doimiy suv manbai bo'lmish daryolar mavjud bo'lmagan va buning ortidan dehqonchilik uchun sharoit hamda chorvachilik sohasi muntazam ko'chmanchi hayot tarzi bilan hamohang bog'liq bo'lgan juda ham issiq va quruq iqlim sharoitida u yerda yashovchi insonlarning jannat haqidagi tushunchasi, ularning bu hayotdagi daryolar, so'lim bog'lar, salqin ob-havo sharoiti hamda to'kis yeguliklarda o'z aksini topgan bo'lishi mumkin. Misol uchun buni Muhammad surasining 15-oyati bizlarga yaqqol ko'rsatib beradi. Taqvodorlarga va'da qilingan jannatning misoli shuki, ichida aynimagan suvli anhorlari, ta'mi o'zgarmagan sutli anhorlari, ichuvchilar uchun lazzatbaxsh xamirli anhorlari, musaffo asalli anhorlari bor. Ular uchun unda barcha mevalar va o'z robbilaridan mag'firat bor. Ular olovda mangu qoluvchi va o'ta qaynoq suv ila sug'orilib ichaklari titilib ketgan kimsaga o'xsharmi? Yoki mana yana bir misol. 13-sura 35-oyat. Taqvodorlarga va'da qilingan jannatning misoli, ostidan anhorlar oqadi. Mevalari va soyalari doimiydir. Bu taqvo qilganlarning oqibatidir. Kofirlarning oqibati esa olovdir. Davom etamiz va 55-suraning 46-oyatidan boshlab o'qiymiz. Biroq mazkur suraning 47-chi va toq oyatlarini shunchaki chetda qoldiramiz. Negaki ularda yetarli darajadagi ma'no yuklamasi mavjud emas. Demak, Robbining huzurida turishdan qo'rqqanlar uchun ikkita jannat bor. Jannatlar shoh navdalidir. Ikkovlarida ikki oqar buloq bor. Ikkovlarida har mevadan juft navlar bor. Astarlari qalin ipakdan bo'lgan toshaklarga yon boshlagan va ikki jannat mevalari yaqin bo'lgan hollarida. Peshindagi jaziramada holdan toyib nisbatan salqin havoda dam olib, qornini to'ydirganidan so'ng nima deb o'ylaysiz? U birinchi navbatda nimani istashi mumkin? Ha, to'g'ri topdingiz. Ayollarni. 55-sura 56-oyat. Ularda nigohini tiygan, avval ins ham jin ham tegmagan xurlar bor. Xurlar xuddi yoqut va marjondek. So'ng sura davomida yanada ajab tavur bog'lar bilan yanada xurliqo bokira qizlarining ta'rif keltiriladi. 70-oyat. Ularda yaxshilar, go'zallar bor. Chodirlarda saqlangan xurlar bor. Avval ularga ins ham jin ham tegmagan, yashil bolishlarga va go'zal gilamlarga yon boshlagan hollardadir. Har qanday sog'lom fikrlaydigan inson uchun islomiy jannat bizning dunyo sarhadlari hamda inson fiziologiyasi bilan zich chegaralanganligi bois shunchaki juda ham arzon qopqon ekani bu yerda yaqqol ko'rinib turibdi deb o'ylayman.
Transcendent, ya'ni jismoniy jannatni taklif qiluvchi bundan-da mukammalroq e'tiqod tizimidan farqli ravishda islom asoschilari hamda Qur'on mualliflari dunyo yaralishi hamda o'z dinining motivini shu qadar no'noq va sodda qilib tasvirlab berganlarki, oqibatda o'zlarining avlodlari ayni hozirgi zamonda neft ortidan ishlab topilayotgan dollarlar evaziga o'sha ular zo'r berib maqtagan jannatni shu dunyoning o'zidayoq osongina qo'lga kiritishlari mumkinligini hatto yetti uxlab tushlarida ham ko'rmagan bo'lsalar kerak. Yuqorida sanab o'tilgan islomiy jannatning afzalliklaridan bo'lak, e'tiborga molik bo'lgan yana bir alohida vaziyat mavjudligini aytib o'tish lozim. Gap shundaki, odatiy jannat ta'rifidan tashqari, turli suralarning ayrim oyatlarida bizlar yumshoq qilib aytganda biroz g'alati ta'rifga ega bo'lgan xizmatkor ayollarning e'tirofiga duch kelamiz. Misol uchun, Inson surasining 19-oyati. Va ularning atrofida mangu yosh bolalar aylanarlar. Ularni ko'rganingda sochilgan dur deb o'ylarsan. Yoki masalan, Tur surasining 24-oyati. Va atroflarida xuddi sadafdagi durdek g'ulmonlari aylanib yurarlar. Vildan hamda unga sinonim hisoblangan g'ilmon so'zi yosh o'g'il bolalar deb tarjima qilinadi. Ayni shu joyini shunchaki chetlab o'tsak ham bo'laverardi, agarda turli suralarda keltirilgan ayrim g'ayrioddiy tafsilotlar olovga moy purkab turmaganida. Misol uchun, At-Tirmiziyning jannat ta'rifiga bag'ishlangan kitobida 2539-raqam ostida keluvchi hadis mavjud. U yerda Abu Hurayra so'zlaridan rivoyat qilingan hadisda Allohning elchisi quyidagilarni aytib o'tgan. Jannat ahli tanadagi sochlardan to'liq mahrumdirlar. Ular ko'zlariga surma surtilgan soqolsiz navqiron yigitlardir. Ularning yoshligi aslo o'tmaydi va kiyimlari ham sira eskirmaydi. Ana endi bir lahzaga bo'lsa ham bu qanday ko'rinishi mumkinligini bir tasavvur qiling. Nima sababdan jannatning firdavs bog'lari qo'pol qilib aytganda pedofillarning ko'ngilxushlik kechasiga o'xshashi lozim. Garchi ushbu hadis g'arib deb belgilab qo'yilgan bo'lsa-da, biroq u baribir hasana g'arib, yaxshi ma'noda g'alati deb qayd etilgan. Darus salom tashkiloti esa uni shunchaki hasan, yaxshi deb belgilagan. Yosh xizmatkor bolalar, g'ulomlar bilan bog'liq voqea yumshoq qilib aytganda biroz g'alati eshitiladi. Shunchaki bir o'ylab ko'ring, agar siz jannatga tushsangiz, durlar bilan bezatilgan abadiy yosh g'ulomlar sizga nima uchun kerak? Bundan tashqari tanasiga durlar sochilgan xurlar jannatdagi kanizaklari bilan ham taqqoslangan. Yuqorida tilga olib o'tilgan barcha tafsilotlar faqat bir tomonlama fikr yuritishga undaydi. Ya'ni bu hayotda taqiqlangan, ammo boqiy dunyoda ruxsat etiladigan sharob analogiyasi bilan birga, bu hayotda o'lim bilan jazolanadigan bachchabozlik hamda pedofiliya, keyingi boqiy hayotda Lut qavmi qilgan gunohlardan, bu hayotda dunyoda tegilgan musulmonlar uchun boqiy dunyoda o'ziga xos mukofot sifatida beriladi go'yo. Ushbu taxminimizni to'g'riligini isbotlash maqsadida yuqorida tilga olib o'tilgan At-Tirmiziyning hadisiga muvofiq, bu hayotda dunyoda har bir musulmon erkagi soqolsiz erkaklarga hatto nigoh tashlashdan tiyilishi lozimligini aytib o'tmoqchimiz. Bu haqda Imom An-Navaviy o'z kitobida quyidagilarni yozib qoldirgan. Eng yomoni, bu xuddi soqolsiz bir erkakka nigoh tashlashdek taqiqlangan amalni qilishlik. Narhaqiqat, soqolsiz xushbichim erkakka biror bir sababsiz qarashlik haromdir. Bu ish hirs bilan yoki hirssiz amalga oshirilyaptimi buning farqi yo'q va bu so'zlarning isboti o'laroq yaratganning aytgan gaplari kifoya bo'ladi. E'tiqodlilarga o'z nigohlarini tiyishlarini aytingiz. Negaki u soqolsiz, xuddi ayoldek qabul qilinadi. Ularning aksariyati hatto ko'pgina ayollardan da xush surat bo'lishlari mumkin. Shu boisdan soqolsiz erkaklar xavfsirash mumkin bo'lgan sabablardan biriga aylanadi. Bu kabi besoqol erkak bilan zalolatga yetaklaydigan yo'llar ochilishi mumkin. Shuning uchun soqolsiz erkakka qarashga bo'lgan taqiq ayollarga qarashdek taqiqqa nisbatan munosibroqdir. Buguncha shuning o'zi yetarli deb o'ylayman. Dastur so'ngida islom va umuman ko'plab boshqa dinlardagi jannat bilan do'zax tushunchasi bu dindorlarning infantil ongini boshqarish uchun asosiy vosita ekanini aytib o'tmoqchiman. Bu ikki tushuncha inson ruhiyatining tub zaif tomonlarini boshqarishlikda juda ham asqotadi. Misol uchun o'lim qo'rquvi, hissiy lazzatga bo'lgan intilishlik, dangasalik hamda adolat mezonini izlashlik kabi omillar. Ko'pgina odamlar o'zlarining kundalik muammolarida sovuq koinotning ularga nisbatan befarqligini anglashlari chidab bo'lmas darajada qiyin ish hisoblanadi. Zulm va adolatsizliklarga to'la bo'lgan inson hayoti og'ir vaziyatlarda uni umidsizlik qariga undaydi.
Undan odam ko'pincha ma'naviy parvoz orqali chiqish yo'llarini axtaradi va shu joyda aynan din insoniyatga yordamga keladi. Kaltaklangan va kamsitilgan mazlum odam o'zidan kuchliroq insonning adolatsizligiga chidashga majbur bo'lganida uning abadiy azob-uqubatlarga mahkum ekanini ich-ichidan his qiladi. Buning natijasida og'zidagi alam aralash qonning ta'mi yaqinlashib kelayotgan qasosning shirin ta'mi bilan uyg'unlashib ketadi. Xuddi shu narsa abadiy kurash zarurati va hayotdagi qiyinchiliklarni yengib o'tish bilan o'z hayotining mazmuni to'g'risida savol yuzaga kelganida eksistensial inqirozga nisbatan ham qo'llaniladi. Agar insonning ongi inson qalbini grafitdan olmosga aylantiradigan cheksiz kurashda o'sha go'zallikni ko'rishga o'rganmagan bo'lsa, demak u instinkt darajasida asl holatiga, ya'ni ona qornida bo'lib, so'ng tug'ilganidan keyin mahrum bo'lgan o'sha baxt qurshoviga intiladi. Tug'ilish jarohati insonni butun hayoti davomida ta'qib qiladi va faqatgina jannat haqidagi orzular unga avvalgi baxtining holatini biroz bo'lsa-da eslatib turadi. U haydab chiqarilgan Eden bog'larini, jannat va do'zax ma'naviy qochishga urinish sifatida. Bu muammoning faqat yarmi hisoblanadi xolos. Inson ruhiyatining zaifligi manfaatdor tomonlarning qo'lida manipulyatsiya obyektiga aylanadi. Ular o'z navbatida buni abstrakt konsepsiya hamda siyosiy urushdagi o'ziga xos qurolga aylantirishadi. O'zingizni ehtiyot qiling, ko'rishguncha.